Sevinç Mumin'e hakkında yaklaşamız. Bu Sevinç yaşlıgımda yaxşı görərdim Sevinç. Cüdeyim yaxşı görərdim. Keyin asan emez musafirde kün körüş. Uyga barıp arangnanı çileymen. Asan emez özge yurtta kün körüş. Haritadan bitti davlatı tanlayın. Haritadan. O'shatga olib boraman, sizni aylantirib ham sayohat qilamiz, ham klip ham olib kelamiz. Deganda voy, buncha zo'r deganda. Bu yog'iga nimaga davom etmadingiz sen hech bilan? Yo'q, o'ylaydi biror narsa bo'ldimi? Yo'q, endi hamma narsa bir marta zo'r bo'lish kerak bo'ldi endi. Bir martada mazza qildingiz bo'ldi. Yo'q, zo'r bo'ldi. Lekin TikToker bo'ladimi, blogger bo'ladimi? 2 yil zo'r natija ola olmaydi. Yana o'sha kallasi yo'q, o'zini o'zi umrini o'tkazgani qoladi. O'rtoqlaring aytganda yor-yor dunyo senga hech bo'lmasin tor. Ota-onasini umuman hurmat qilmaydi, mensimaydi, uyaladi. Shu otam, shu mani onam deyishga uyaladigan farzandlar bor. Ota-onasini hurmat qilmaydi. Ota qoni bo'lar yigit qonida. Ota bo'lsin doim yigit yonida. Gulzorida bulbul sayrar bog'ida. Otang hayot bo'lsa baxtim bor degin. Otang hayot bo'lsa baxtim bor degin. Jasur Umirov Vohidjondan yomon ham qattiq xafa bo'lgan ekanlar. Shunga javob bersinlar. Hozir rahmat debdilar. Boshi toshdan bo'lsin erkakni doim. Bolasi och qolsa qiyomat qoyim. Ko'rsatuvimiz hamkori Bashkent restorani. Buni midayotganlarga bu oilaviy taomgoh. Eng mazzali taomlar aynan siz uchun. Tashrif sizdan, xizmat Bashkent restoranida. Assalomu alaykum aziz bizni tomosha qilayotganlar. Bu ha, siz bildingiz, Chotki TV kanali yakka-mekka loyihasi mehmonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan O'zbekiston xalq artisti, Nihol Davlat mukofoti sovrindori bo'lmagan, lekin ularga intilib kelayotgan ajoyib iste'dod egasi o'zbek estrada xonandasi Vohidjon Isoqov. Biz suratga olayotgan manzil mazali taomlar makoni Bashkent restorani. Keringlar. Tamamdan mazza qilinglar. Assalomu alaykum Vohidjon. Bugun bizni taklifimizni rad etmasdan kelgani uchun katta rahmat. Muxlislaringiz nomidan, ijodkorlarimiz nomidan va mana shu fursatda bemalol o'zingizni va bizni muxlislar bilan salom alaykum deb qolishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum Chotki TV muxlislari. Abdubosit aka, men bu sizni anaqingizni передачаңizni ko'rib boraman. Deyarli qoldirmasdan baribir bir kuni kutgandim, o'sha xudo xolisa meni ham chaqiramirkinlar degan umidda bo'lganman. Juda ham zo'r savollaringiz, nima deydi, xalqni ko'nglidan olib savollarni berasiz. Menimcha juda ham qiziq bo'ladi bugungi suhbatimiz. Bu xolasi. Xo'p. Vohidjon, har doimgidek bizni Chotki TV kanalining ichki qoidasi bor. Biz bilan bo'ladigan savol-javoblar kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi. Agarda mana shu shart-sharoitimiz sizga ma'qul bo'lsa, biz savollarimizni berishimiz mumkin. Bering. Vohidjon, men savollarimga o'tishdan oldin yuqorida hazilomuz tanishtirib o'tdim, lekin haqiqatdan ham biron bir unvon nimaga yo'q. Unvon endi bilmadim, men taqdir qilganim bo'ladi. Unvon bor, lekin unvon yo'q. Bilmadim aka, buni biz hal qilmaymiz. Unvonni agar biz hal qilganimizda katta-katta san'atkorlarimiz ham unvon olmasdan o'tib ketganlari ham bor-da. Xo'p, siz hal qilmaysiz, lekin buni uchun siz ijod qilishingiz kerak. Ijod qilmayapsizmi yoki loyiq? Ijod qilamiz endi. Menga unvon beringlar deb duo qila olmaysiz. Davay savol boshlovchi qo'yamiz. Bugun siz san'at uchun nima qildim deb hisoblaysiz? Ashula qildim, to'yga chiqdimdan tashqari. Endi bilmadim, endi nima qildik? Uni xalq aytadi-da, men ayta olmayman. Siz hozir qilgan ishingizni o'zingiz baho olmaysiz, xalq qanaqa baholaydi? Endi xudo xolasa xalq uchun o'sha qilamiz-da. Hozir lekin yoshmiz, yosh ijodkormiz. Yosh ijodkor, necha yil bo'ldi ijod qilayotganingizga? 10 yil bo'ldi. Yildi yosh ijodkor, yaxshi. Xo'p, o'zingiz xohlamagan holatda, lekin shu xatoni qilganingizdan keyin kimdir qattiq xafa qilib qo'ygan holatingiz bo'lganmi?
Bir kuni konsertdamiz. Katta konsertda endi, o'tta gala konsert bo'ldi. Sahnaga men chiqdim endi. Men chiqqanimdan keyin qo'shig'im tugagandan keyin shunda bu yoqdan ana qila muxlislar chiqib kelishni boshladi. O'sha ahraniklar yo'q edi. Azgina sahnaga hamma chiqib kelgandan keyin mendan keyin kattaroq san'atkor chiqib keldi. Hozir esimda ham yo'q ismlari. Shunda chiqib kelganimdan keyin ana qila xalq muxlisi chiqib kelgandan keyin shunaqa o'zimni xijolat sezdim. O'sha yerda men aytsam bo'lardi-da, misol uchun konsert tugagandan keyin rasmga tushamiz deb o'shanda noto'g'ri qilganimni sezgan edim. Konsert tasavvur qilyapsiz, men qo'shiq aytib bo'ldim. Shunda chiqib ketayotganimda sahnani yonidan hamma rasmga tushaman deb anaqani buzdi-da. O'shanda o'sha ustoz san'atkor yoshlari katta edi, hozir anaqa yo'q. Esimda yo'q. O'shanda azgina ranjigan ekan mendan. Tabii o'zi xohlamasdan qilingan xato bu. Shunaqa. Xo'p. Endi Vohidjon, men biron bir suhbatdosh tanlaganimda, uni taklif qilganimda biroz kuzatib, qarab chiqib keyin suhbatga tayyorlanaman. Qaysidir ma'noda bugun men kuzatishlarim natijasida shuni sezdimki, bu siz o'zingiz ham sezgandingiz. Vohidjonni boshqa san'atkorlarga nisbatan tinglovchisi buni sababi nimaligini bilmoqchiman. Musofirdigilar ekan. Sezdim, o'zingiz ham sezilganmi yo'qmi? Ko'pchilik musofirdigilar Vohidjon Soqov ashaddiy muxlis ekan. Musofirlar uchun Vohidjon Soqov men bemalol Munisa Rizayev ekan, yoki Shohirxon ekan, yoki Ulug'bek Rahmatullayev ekan deya olaman. Sababi ko'p musofirlardan kelgan gaplar, fikrlar o'qidim-da, shu munosabatdan suratingizni qo'yganimdan keyin ko'pchilik muxlislar ashaddiylar, rostiga mashhur bo'lganlari musofirchilikda ekan. Buni sababi nima? Biron bir musofirlarga tegishli temada qo'shiq aytganmisiz? Musofir haqida qo'shiqlarim ham ko'p, lekin aksariyat endi tan olish kerak. Viloyatlarga juda ham ko'p to'ylarga boramiz, konsertlarga boramiz. Endi juda ham o'sha har xil viloyatdan o'sha Moskvaga borib ishlaydigan migrantlar deymizmi? Shunaqalar ko'pda endi barib. Bizning muxlislarimiz ko'proq o'sha o'zimiz tarafdagi, masalan, o'zim ham Qashqadaryoliman. Balkim shunga bo'lishi mumkin. Xo'p, bizani ham aksariyat kuzatadigan odamlar mana shu qora ko'z musofirlarimiz. Ular mehnat qilib sovuqda ham, issiqda ham shu bolachaqasi uchun, ota-onasi uchun mehnat qilishadi-da. Hozir Vohidjon Soqov bilan suhbatimizni boshlagan zahotimizdan ular ko'rishni boshlashadi. Albatta, gap so'zlardan ko'ra bitta eshitsa bo'lardi deyishadi. Bitta musofirlar bob qo'shiq bo'lsa. Goho kecha, goho kunduz ishlayman. Pul topay deb hammadan kech bo'shayman. Uyga borib arang nonni tishlayman. Oson emas musofirda kun ko'rish. Uyga borib arang nonni tishlayman. Oson emas o'zga yurtda kun ko'rish. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, galdagi savolga o'taman. Ko'pchiliklarda bo'lgan muhokamalar, mishmishlar bo'lgan yoki bo'lmagan holatlar bo'yicha kelib chiqqan holatda bir narsa aytmoqchiman. Vohidjon Soqovni mana shu darajaga yetib kelishligiga sababchi avvalo xudo, hammamiz bilamiz, lekin Alijon Soqov pul tikkan degan gaplar ham bor. Endi bu qanchalik haqiqatga yaqin? O'zi Alijon Soqov sizga kim bo'ladi? Ochiqroq, to'g'riroq gapirib bersangiz. Ular mana amakim bo'ladi. Akasi emas. Yo'q. Ko'pchilik akasi bo'ladi, akasi pul tikkan deyishadi, bunaqa gap ham bor. Lekin ular mening dadammi, ukalari bo'ladi. Endi ular menga pul tikkan deya olmayman, lekin juda ham ko'p yordamlari tekkan. O'sha o'zlarini solni konsertlarida muxlislariga tanishtirib, mana shogirdim deb olib chiqqan joylari bo'lgan. O'shaning uchun har bitta qo'shiqlarimda kerak bo'lsa o'zim uylariga borib so'rab eshittirib yurgan paytlarim menga to'g'ri yo'l ko'rsatgan joylar ko'p bo'lgan. Ustozim deb bemalol aytishim mumkin. Akam emas. Pulam tikmaganlar. Yo'q, tikmaganlar. Kim tikkan pullar? Pulni shu o'zimni akam, ota-onam pul tikishgan.
Allohga nimalar uchun shukrona aytadi Vaqtjon sog'. Hamma narsa. Sana bo'tin kerak bo'lsa, shunaqa mashlasan rasa kutganda bo'lgan. Hamma narsa uchun Allohga shukr qilaman deb degan narsa. O'zi hamma narsaga shukrona qilamiz aslida, lekin Vaqtjon aynan nimalarga urg'u bergan bo'lardi shukronada. Juda ham qilmagan ishim qolmagan. O'sha yigit kishi nima ish qilsa, mana shu ishlarni qilganman. Masalan, birontasi. Aytolmayman. Yo'q, bironta og'ir ish etish uyalas, mehnat uyatmi? Xudo xolasa men moyka och niyatim bor. Men nima niyatingiz bor demadim, Vaqtjon? Nima ishlar qilgansiz? Og'ir sizni ezgan ish qaysi ish bo'lgan? Endi bozorda ishlaganman. Og'ir mehnat qilmaganman, shu savdo sotiq qilganman, lekin hammani sotganman, o'sha napitka ham sotganman, o'sha pechini, shokolad ham sotganman. Nima sotish kerak bo'lsa hammasini qilganman. Arzimagan 120 ming so'm oylik ishlardim. Shunaqa. Farhatsiy bozorda ishlagan. Xo'p, shukronlaringiz. Har doim bilmayman nimaga shukron aytaman, shu sog'ligimga, shunaqa kunlarni ko'rsganiga har doim hamdsanolar ichimda aytib yuraman. Mashinamda ham. Ota-onam borlar, hayotli, sog'lom, aka-ukalarim, Xudoim meni hech narsadan qiynaqa siqmagan. Hamma narsam Allohga shukr yetarli hozirgi kunda. Bugun kunni jaradanmisiz yo o'zingiz bormi? O'zim uyim bor. O'zim mehmon bo'ldingiz. Yo, endi o'sha o'zingiz yuzmi, dam o'y ko'rmadim. Demoqchimanki, bugun esdan chiqdimi o'sha o'tgan kunlar? Hech qachon esimdan chiqmaydi. Qadriga yetadi. Hech qachon esimdan chiqazmayman. 120 ming esimga oilalarga ishlab bergan Vaqtjon Soqi bugungi kecha kunduzda xalq xizmatiga necha pulga boradi? Uzoq-uzoq joylarga so'm deytimi? Xohlaganingiz nimaga borasiz o'zingiz? Pulga ham, so'mga ham? So'mga ham boramiz. Ikki qop olmaganmi? Nimaga borasiz? Shu 15-20 millionga, shu viloyatlarga. Dijurga. Boramiz. 1 dollarga. 1 dollarga shahardami? Xo'p, shaharda. Shu 4 millionga yaqindi. 1 dollar? Dijurchi. 10 million. 10 million. Xo'p. Xo'p, mana shu dijurga boryapmiz. Bugun hozir aytdingizki, bozorda ishlaganman, kompyuter sotganman, shokolad sotganman dedingiz. Bularni hammasi xohlasangiz, xohlamasangiz miqdor va o'lchovlar birligi bilan sotiladigan, ya'ni kilolarga sotiladigan narsalardir. O'zidan o'zi biz mana shunaqa tarozida ishlaydigan odamlarni halollik va haromlikdan ehtiyot bo'lishga chorlaymiz. Ya'ni tarozdan aldamaslikka, boshqaga. Bugun qaysidir ma'noda sizlar ham san'atkorlar ham tarozga tenglashtirishim qanchalik to'g'ri bo'ladi, noto'g'ri bo'ladi. Qanchalik halol yoki harom fonogramma etib turib yoki jonli etib turib olayotgan pulinglar, bu ham taqozosi bo'ladigan narsada holat. Shu 4 millionga borayotganingizda qanaqa ijroda ijro qilasizlar? Endi o'sha men bozorda ishlaganimda 995 gram bo'lib qolardi-da. Bitta katta shokoladlar bor, mana bunaqa katta-katta shokolad, 25 gramda. Bunda qo'ysam 1 kilo 20 gram bo'lib ketardi, 30 gram bo'lib ketardi. Qimmatligi uchun ko'p pul bo'lib ketardi. O'shaning uchun anu so'rayerdim, mana kichkina kompyuter tashab 1 kilo qilib qo'yardim-da, egasidan so'rayerdim. Agar mabodo lekin o'sha kompyuterni taroz bo'lardi-da. Nimaga bu narsani gapiryapman? Chunki halollikni yaxshi ko'raman. Yonimdagi insonlarda ham faqat o'sha rost so'zli degan halol toza insonlarni qidiraman. U meni sohamni bilmasa ham, tushunmasa ham, yaxshi inson bo'lsa bo'ldi. Men uni o'zimga o'rgatib olaman. Qanaqa ish qilish, nima qilish kerak yoki boshqa ish ochsam, o'shani qo'yib qo'yaman. Chunki u yaxshi inson. Yaxshi insonni topish bir omad-da. Endi sizni gap aylantirib o'tdi o'rtoqlar. Temaga keldik baribir. Xo'p, mana sizni mas'ul boshqa odam nuqtai nazaridan xolisingiz nasiz ham jonim. Aka, bu inson o'zini san'ati pulga o'lchash qiyin narsa. U men o'zim ham shuncha demayman, men tekinga ham boraman. Agar shunaqa bir shunga qiynalib qolgan bo'lsa, aka, tekinga ham borib, unga kerak bo'lsa to'yasi, to'yanasini ham bera olaman. Allohga behisob shukr. Men borib, men 4 millionga boramanmi, 10 millionga boramanmi? Nima deydi? Men bir do'kon ochsangiz, 100 million xarajat qilsangiz, tekinga sotmaysiz-ku. O'zingiz xohlagan o'sha anaqangizni qo'yib sotasiz. Xuddi shunaqa san'atimizni endi o'zlari shuni rozi bo'lib beradi aka. Biz uni borib urushib yoki rasmur qilib olmaymiz-ku. Rozi bo'lib berayotgan ekan, endi bu yog'i Allohdan endi. Xo'p, o'zingiz mayli umumiy fikr bildirib berding. Tarozdan urush noto'g'riligini bilamiz. Xo'p. Ya'ni shu miqdordan kamroq ko'proqligini, lekin xizmatga borayotganimizda ortgan pulimizga jonli yetishlik, fonogramma yetishlik, bular ham halol haromli joy bormi yo'qmi? Ana, to'g'ri savol berdingiz. Aka, hozirgi kunda
jollini to'g'ri o'ziga yarashi hozirgi kunda endi kirib kelyapti kundan kunga, lekin jolli aytganimizda jonli aytadigan joy bo'ladi, fonogramma aytadigan joy bo'ladi. 4 millionga boradigan joyingiz bor, 4 millionga olasiz. Demak 4 millionga fonogramma aytiladi. Agar bu jonli bo'lsa, demak 8 million bo'ladi yoki 6 million bo'ladi. Xarajat ko'payadi deb ayta olasizmi? Albatta ayta olaman. Shuni to'g'ri bo'ladi. Shuni to'g'ri. Siz 4 million beraz, bu menim mana shu 4 millionlik xizmat qilaman. Agar 6 million yoki 8 million bersiz, men bunga xizmat qilaman. Xo'p, bu savolni tugatdik. Keyingi savol. Hayot boshlandi. Hayot boshlangandan keyin ijod qilinyapti. Mana shu san'at maydonida Vohijon Sohibam ijod qilib ketyapti. Bu ijod qilish davomida bugungi jamiyatimizda ming afsuski mana shu illatlar borligi uchun aytaman, chuv tushirib ketishgani bo'lganmi Vohijonni? Pul emas, amakimni tushirib ketishgan, katta pulga. Alijon 170 ming yildagi tushirib ketishgan. Biznes bo'yicha biron-bir ular boshda sponsorlik qilamiz sizga. Sizni nimaga ijodingiz zo'r? Nimaga siz unaqa bir anaqa biz xohlaymiz har kun televizordan chiqishingiz, har oyda yangi-yangi kliplaringiz chiqishini xohlaymiz. Nimaga deganda endi aka oilamiz bor, endi 5 tursimdan ayaymiz deganda ayamang, men sizga xomiyman deb turib boshida 4-5 ming dollar beradi, klip oling deydi. Keyin klip oladi, ishlashadi, hech narsa shartnoma yo'q. Keyin menga deydi 30 ming pul kerak bo'lib qoldi, 40 ming kerak bo'lib qoldi deb pulni olishadi. Pulni olgandan keyin yana 40 ming yetmayapti. Mana shu 40-70 ming bo'ldi. Daholasa chiqib qolsa sizga men buncha qilib beraman yoki mana bunaqa bo'ladi deb xullas rasa bir pulni bir olgandan keyin o'sha pulni olishi ketida yana boshqa pullarni berib ko'paytirib yuborib vapsha ololmay qoldi. Endi ularni o'rtog'i boshqa mashina olib beraman deb o'yiga mashinalar Sergilini arenda mashinalarini bu tamojidan qaytgan mashinalar sizga yarim pulda beramiz deb u Sergilidan arendaga to'larganda 200-300 400 dollar ham beradi. Uni bir oy temasiz chang bo'lib ketadi. Buni yarim pulga beramiz deb faqat egasi chet elga ketgan dam olishga o'sha sizga bir oydan keyin qilib beramiz deb ikkita mashina olib chiqib ketadilar akam pulini berib. Keyin bir ikki oydan keyin pulni berdim. Endi nomiga qilib ber, endisi xullas topa olmaydi. To'yiga ketganlarida postda bu ugonga berilgan bu mashina. Buni arendaga olingan mashina ekan, buni pulini to'lamagan egasi anaqa ugonga berdi, biz olib qolamiz deb amakim shu mashinasidan tushirib yuborgan paytlari bo'lgan. Devizni bevosita tushirishmagan. Yo'q. Xo'p. Sevinch Mo'minova qaysidir ma'noda Vohijonni bir maromda ketayotgan san'at yo'lini o'ziga xos burilishi yasadi. Chet ellarda ham, Dubay, Turkiya davlatlarida ham bu qo'shiq juda ommalashdi. Men buni ko'rib shu yerdagi yashayotganlardan eshitganman. Shu gacham shu Sevinch Mo'minova bilan ijod qilish fikri, taklifi, xarajatlari kimdan bo'lgan, qanday bo'lgan, mana shu holatni ham aytib bering. Keyin yana bir gap eshitdim, qanchalik rost yolg'on, ozgina o'rilidan munosabat ham bo'lgan degan gap ham yo'q emas. Bilaman, u hozir Vohijon uylangan, unaqa bo'lmagan deb aytadi, yoki nimaga chiqdi bu gaplar? Endi Sevinch Mo'mina haqida gaplashamiz hozir. Yo'q, bu Sevinch yoshligimda yaxshi ko'rardim Sevinch, juda ham yaxshi ko'rardim. Keyin ijodiga qiziqardim. To'satdan bo'lgan, tasodifiy bo'lib qoldi bu duet etishimiz. Bitta konsertda birga boradigan bo'lib qoldik qarshiga. Keyin Sevinch duet etsa qalay bo'lar ekan desam, "Voy, men sizni ijodingizni yaxshi ko'raman, birga etamiz" deb. Shunda Toshkentga kelib, "Xudoim, nimadir sizga omad beraman" desa, tez bo'lib ketadi. Kutmagan joyidan bo'lib ketadi. Keyin duetimiz juda ham zo'r chiqdi. Keyin xursandligimdan Sevinchga telefon qilib, "Sevinch, xaritadan bitta davlatni tanlang, xaritadan o'sha yerga olib borib men sizni aylantirib ham sayohat qilamiz ham klip ham olib kelamiz" deganda, "Voy, buncha zo'r" deganda, "Ha, taklifingizdan bo'lgan, taklif mendan bo'lgan, xursandligimdan, chunki qo'shiq ko'ndirishim yo'q, kun bo'lgandan keyin qo'shiq zo'r chiqqandan keyin xursandchiligimdan aytayapman, o'zi Toshkentda olishimiz kerak edi klipida xursandligim ichim anaqa bo'lib ketyapti, shu darajada ishonch bor-da,
yuragimda xursandman endi. Shundoq qo'shuvni eshitib ko'rsam, shunaqa bir o'zimga yoqyapti. Bo'ldi, men sizni xohlagan davlatiga borib o'sha klipni olamiz. Desam xursand bo'lib ketgan, sevincham kelgan, menga o'z taklif bergan. Ozarbayjonga boraylik, Bakuga juda ham chiroyli bo'lib ketgan. Ham qarindoshlarimni ko'rmaganman. Ko'rib kelamiz. Sizga ham anaqa ekonomichni nima deydi? Gastinsani ko'qildik-ku, prosta olib yuradigan mashinalar yoki bir lokatsiyalar biladi-ku endi qarindoshlari o'zini yurti. Shunaqa bo'ladi, qiynalmaymiz degandan keyin rozi bo'ldim. Siz nima desiz, shu dedim. Xohlagandim, misol uchun boshqa davlat aytganda ham men o'sha kuni Sevinchga o'sha pullarimni berib, tashab anaqalarni olib qo'yganman. O etken kunum. İşte bir gün geyim çözülmedi de mahçımende. Biletlerim uşu kun zakas kılıp davay. Ketemiz falan iş günü de. Şuna kadar hudayım bir anaka işanç verdi de. O zaman bu gitti. Klip hem şu talında ki? Kliple zor böyle 10 gün mazlaka aylanıp geldik ki. Kegen aylanıp yegenimizden ki. Şimdi bari bir duyut daşı bilen halis miyom dost bakıplas. Bizi dost bo'lib, qaysi restoranlarga borib, birga choy ichgan bo'lishimiz mumkin yoki o'shin qilgan bo'lishimiz mumkin. O'sha yerda ko'rgandan keyin xalq o'sha bizni Instagramga rasmlarimizni qo'yganimizdan keyin hamma kommentariyalar boshqacha yozilishni boshladi. Sevib qopdi, sevadi. Sevib qopsizlar, kecha sizlarni ko'rdik, palon qazon deb, lekin sevmagan bo'lgan sunda. Uylanmagan. Asosli taxmin. Prognoz bo'lmasa ham. Xo'p, qarang. Sevinç masalasını düşündüm ben sizi. Biz bana şu devlet ki bari klip op geliş harcatlar hamas uyuz boyunuzda bugün uyuz halkı gelsiz. Hop bu bana şu nasıl etapladan otkenden ki bir ay gündeme ki devam etmediyle Sevinç falan. Ya bu öyle bir anlarsa bu oldu mu? Ya şimdi hemen arası bir martta zor buluş gereği bu oldu şimdi. Belki beni bular. Bir martta da mazza qildingiz bo'ldi. Ya zo'r bo'ldi. Endi ham bittasini aytib qo'yaman, mana shu o'rinda savol emas bu, men fikr bildirib o'taman tomoshabinlarimizga ham. Men Vohidjon Sohibov intervyu gaplashganimdan keyin Vohidjon Sohibov xonadonlarga mehmon keladigan bo'lib qoldi, shuning uchun cho'zilib ketdi. Lekin o'sha davrda men aytdimki, bularga foydalanmoqchi bo'ldim-da. O'sha nima javob bo'lganini hozir aytib bersangiz, Sevinch gaplashing, Sevinch ham ko'pchilik so'rashadi dedim. Sevinch bo'lmaydi. Shunda Sevinch nima deb javob berdi? Men gaplashdim. Sevinch mana shunaqa desam o'sha kunlari men kelolmay qolgan kunlarim, Sevinch kelish kerak edi. O'sha kuni to'yga ketish kerak ekan viloyatga. O'shaning uchun uzrli deb aytdilar. Lekin chiqadi. Balkim muxlislar biz Sevinchga ham murojaat qilamiz. To'yingiz yo'q kunlari bo'lib qolsa, Vohidjon orqali alo-alo desiz, kelib siz bilan suhbat qilamiz. Bu bizni va sizni muxlislaringizni qat'iy iltimoslari. Sevinch bizni ko'rsa kerak, bari endi hozir O'zbekistonda bizni kanal ko'rmayotgan odam yo'q, nafaqat O'zbekistonda. Azizlar, biz Turkiyaga, Ozarbayjonga yoki o'sha Dubayga yoki Amerikaga emas, O'zbekistonda turib, Bashkent restoranida suhbatimizni davom ettiramiz. Mehmonimiz Vohidjon Sohibov. Xo'p. Siz boya men savol berganimda javob bermadingiz, lekin o'zingizni xatolaringizni evazigan boshqa narsa yozgan, siz normalni tushirishdagi tushirishmagan dedingiz. To'yingizda hammaga chegaralangan 30 talik odamlik to'y Vohidjon Sohibovga ta'sir qilmadimi? Yo'q, mensimasligimi bu? Qanaqa tushunish kerak buni? Siz bemalol tarillab to'yxonalar ochib, vangillab to'ylarni qilib tashladingiz, keyin maxsus o'sha mutaxassislarimiz, ya'ni xodimlarimiz kelib sizga jarima solishdi. Aka, bu gapmi yo'q, jarima bo'ldimi? Bu bo'ldi, jarima bo'ldi. Aka, bizni xalqimiz shunaqa bir tant xalqki, shu bechara qiynalib pul topsa ham, shu 500 ming kishiga to'y qilsam deb yashaydi-da. Mana shu biz ham xuddi shunaqa oilamiz. O'sha ko'pchilikning to'yiga borib xizmat qilganman. Ularni mehmoni bo'lganman. Endi shunaqa bir qonun bor ediki, ishtirofini to'lab qo'y, xolisang yana 500 kishiga to'y qil degan joy bor edi. Shunaqa joyi bor edi, men ko'rmagan ekan. Shu balati pulini berganda kasal bo'ldi deganga o'xshaydi. Tuyotdi. Mumkin emas edi bu, haqiqiy bo'ldi degan bu. Yo, undan keyin shunaqa joyini eshitib qoldim, yoki menga aytishdimi? Undan ko'ra mayli ishtirof bo'lsa ham, endi aka 30 kishi bilan mana kelin taraf 10 kishi, uydagilarim 15 kishi. Uydagilar bilan to'y qilmayman-ku endi. Keyin kimgadir kelmasan deya olmaysiz-ku. Kelma deya olmaysan. Toshkent City'de odam o'zi shundoq ham park o't. Hamma aylangani keladi, o'tdi bir 1-2 ming odam bo'lib ketdi. Bizni katta bannerlarimiz keyin ketma-ket san'atkorlik kelyapti, o'sha juda bir vahimali bo'lib ketdi.
ona holga kirib, voy biz sizni muxlisimiz, bitirasim tushiklik deb mashina qilib bo'lib ketdi. Lekin aka kasallik ichiga kirib kasal bo'lmaydigan chiqqan doktorlarni bilaman. O'zini asrab yurib, maskalarni har 2 soat, 3 soatda almashtiradigan o'zimni do'stlarim kasal bo'lganlarni ko'rdim. Endi peshaning dard ham Alloh tomonidan keladi, aka. O'zidan o'zi kelmaydi. Endi bu qonunni buzish mumkin degan emas, bir. Yo, qonun buzmadik, shtraf to'ladik. Qancha to'ladingiz? 20 aklat dedim, shunaqa to'ladim. Xo'p. Endi xo'p, mayli, Karima, qonun buzilganiga to'lanish kerak. To'lanarsa bu, ha, bo'ldi. Bizdagi qonunni Karima to'ladi, xo'p. Uylanish jarayoni. San'atkor bizda baribir hech kim bunga duch kelmaganman deyolmaydi. Kimimiz qarindoshdan pichi-pichisidan gap bo'ladi. Artist ekan-ku deb qizni berishga ikkilanishlar yoki san'atkorlarga tegishli oiladan uylandingizmi? Qayerdan uylandingiz? Toshkentda o'sib katta bo'lgan, lekin asli Surxondaryoli. Ziyoli oilada tug'ilib o'sgan, ota-onasi yaxshi insonlar. Qo'shni o'sha yangi hovli olganimizda shu ikkita uy narida turadigan qo'shnimga uylandi. Ya'ni shu butun O'zbekistonni qidirib topa olmagan o'sha qizni yangi hovli olganimizda, o'sha ya'ni siz borgan hovlini ikkita uy narida o'sha qiz. O'sha karantin payti edi. U bugunni bola ekan. Bu bekor to'lamagan jarayman o'rtoqlar. O'zicha bexarajat bola ekan. O'shanga chiqib ketgan bo'lgan. O'sha karantin payti dadam o'sha amakilar bilan bitta o'g'lim qoldi. Shuni uylantirib olsam, xudo xolasa umra safariga ketardik. Deb yaxshi niyat qilib o'tirganda o'sha yerda bir amaki, shu qo'shnimizni 5 ta qizi bor. Juda ham otasi bir yaxshi iymonli, e'tiqodli inson. Men shu necha yil mashita shularga qo'shni bo'lgan bo'lsam, bir marta qizini yoki oilasini bir gapini eshitmaganman. Shunaqa bir ziyoli yaxshi oila. Shuni bir ko'rsatmaysizmi? Qizlari ham o'qimishli deb aytgan ekanlar. Dadam shunaqa kirdilar deb. Endi hammamiz karantinda yotmiz, internet yoki boshqa balobat, uydan chiqish yo'q o'sha paytlar. Keyin dadam shunda jahl bilan ayamga: "Tur o'rningdan, tez qo'shningga hozir chiqasan, hozir gaplashasan, qizlarni hozir ko'rsatasan." deb oyimga aytdilar. Oyim shunda shoshib borib to'g'risini dangalayotganlar, biz sovchilikka keldik, mehmon o'tirmaymiz, birinchi yoshlar uchrashsin, yo'qsa keyin kiramiz uylarga deb. Keyin ular ham yomon tarixda qoladigan uchrashuv, maskalarda chiqqandirsizlar kamida, maskalarda. Keyin ular ham biz yangi qo'shnimiz deganlar endi. Oyim o'zlarini shunaqa tanishtirganlar: "Biz yangi qo'shnimiz" desa, keyin rasmini ko'rsak bo'ladimi, kuyov bo'ladi. Bunda ko'rsatsalar, mana bunda ko'rib yaxshi ekan deganda tanimagan rasmimda. Keyin kelin bola ham endi rus anaqa tabiatda, shunaqa bir uyda o'zbek adalar ham shunaqa ko'rilmas ekanmi? Mani tanimadilar kelin bola. O'zim shunaqa qiz qidirib yurardim, shu qiz mana shu muxlisim bo'lmasa. Qiziqasiz-ku, ana sizga yopsa siz qochasiz. Sizdan qochsa siz borasiz. O'shanaqa bo'ldi-da keyin. Nima ish qilasiz deb qoldi uchrashuvga chiqqanimizdan keyin. Maskani yechmagansiz demak. Yo, maskani yechganmi, meni tanimayapti. Tanimas ekan tabiatan, lekin qo'shiqlarimni eshitgan. Keyin qo'shiqlarimni eshitgan ekan, keyin nima ish qilasiz dedi, men dedim chempionman dedim. O'sha sport masteriman dedim, karatedan. Men inson bo'ladi o'rtoqlar chempion. Bu qanaqa chempion bu? Karatedan de endi. Ha. Keyin chempion. Karatega tortmaydi, lekin o'rtoqlar juda ochiq ozim. Xo'p, keyin xullas chempionman dedim, ozgina hazil-huzul qildik. Orada yarim soat o'tgandan keyin unda Instagramni oldimda anu qo'shiqlarimni, kliplarimni qo'yib berishni boshladim. Qo'liga berib qo'ydim telefonimni. Nima ko'rib? Sizmisiz deyapti-da. Keyin voy, buncha muxlislaringiz ko'p deyishni boshladi. Keyin hazil-hazil bilan keyin bo'lib ketdi. Ertasi kuni ayam сразу uydagilar: qalay ekan, yoqdimi senga?" "Bo'ladi, yaxshi" dedim. "Lekin yana bir marta uchrashishim kerak" dedim. Hamma kliplarni ko'rsatmadi. Keyin yemadi qaradim. "Nimaga yaxshilab qarab gaplasha olmadingmi?" dedi. "Oyi, hamma narsani birinchi kundan gaplasha olmaysiz-ku"
dedim yana ko'rishim kerak, yaxshilab yana bir-birimizga qarab olishimiz kerak dedim. Ertasi kuni ham uchrashdik, bir hafta uchrashdik. Ketma-ket. Karantin qoidasi yana buzyapti, qaranglar. Bir hafta uchrashib yurdik, endi qo'shnimiz-ku, chiq deyman chiqadi. Unda ko'rishamiz, ozgina ko'cham boshiga chiqamiz, yana ko'cham boshidan qaytib kelamiz. 5dan 8gacha. Shunaqa aylanib kelamiz. Keyin o'zidan o'zi bo'lib ketdi, tasodifiy bo'lib ketdi. Juda ham nima deydi, oilam Xudoga behisob shukr yaxshi. Bugun tanibdimi? Albatta, hozir faxrlanadi menda. Ha, yaxshi. Har doim faxrlanishlikka arzigulik bo'lish nasib qilsin. Xo'p, ilohim. Bugun mana oila turmush qurgandan tashqari 10 yillardan beri xalq orasida yurgan san'atkor sifatida bugungi yoshlarimizga qaysi mavzuda tanbihmas qanaqadir to'ldirib o'tib ketish holati bo'lgan bo'lardi siz tomonidan. Bugun nima holatlar yoshlarimiz ichida sizga sizga tegyapti? Minus taraflarimiz. Minus taraflarimiz aka xolismi yo'mi? Bir zamonlar o'sha ko'chadagi san'atkor bo'lib ana qilaman, disklar ko'payib ketdi-da. Hamma yoqda disk, bir balolar, keyin bir televizor, mana shunaqa ko'paygan paytda hozir internet zamoni keldi. Televizordan ham ko'proq odamlar internetda ko'rishyapti. O'shaning uchun men yoshlardan bir narsani iltimos qilgan bo'lardim. Ko'pchilik hozir TikToker bo'lib ketyapti, blogger bo'lib ketyapti. Endi bu narsaga ruju qo'ysiz, namoz o'qishga yoki bir qanaqa nima desam bo'ladi, oilasiga umuman umrini o'sha mana shu telefonga bag'ishlab yuboradi-da. Vaqtini o'tkazib qo'yganini, umrini o'tkazib qo'yganini bilmay qoladi. Unaqa yoshlar hozir bilim oladigan, kerak bo'lsa bir joyga shogirdlik tushib o'ziga hunar qiladigan yoshdagilar bugun 5000 ta bo'pti, anaqam prosmotrim, layki muncha bo'pti, buncha podpischim bo'pti deb yuribdi. Ertaga baribir yopilib ketadi bu. TikToki bormi, Instagrami bormi, Facebook yopilib ketadi degan narsa. Lekin mana bu aql. O'sha bloglarni bo'ladi. Katta 40 yoshga chiqqandan keyin uni kallasiga ustoz ham olmaydi, kop-katta kishi bo'lib qolgan. Siz bora olasizmi meni shogirdiga oling deb. Uyatdi bu. Yoshligida olingan bilim toshga uyilib yozilgan bilan teng deb bekor ketishmagan. Yoshini, umrini o'tkazib qo'ydimi, bo'ldi, yutqizdi u hayotda. Million pul topmaydimi? Aka, pul topib boy bo'lib aqlsiz bo'lsa, uni hech kim hurmat qilmaydi. Aqli boy, aqli zo'r bo'lib bo'lsa, u pulni topa oladi. Aqli kuchli odam kallasini ishlatib, lubo ish qilsa, etagini ushlab keta oladi, chunki unda aql bor, farosat bor. O'sha gapimmi, o'sha TikTokerlar yoki bir boshqa uni ham qilsin, me'yori bo'lsin. Men o'zimga o'zim so'z berganman-da. Kuniga 1 soat, 2 soat telefonimni o'sha muxlislarimga javob beray. Bu hamcha katta zam bo'lib ketmasin deb javob, savol-javoblarga javob qaytarib turaman, yangilik qo'yib turaman. Lekin mana shunaqa 5 soat, 6 soatlab telefonimga vaqt ajratmayman. Oilamga o'sha ozgina kitob o'qib turaman, ozgina qo'shiq aytaman. Xalq xizmatida yuramiz. Shunaqa ishlar bilan kun o'tkazaman. Sport bilan. Ota-ona, farzand, albatta, kitob. Yana bir gap orasida men bir narsa aytaman, Azohjon, siz gapingizda bunga yetkazgan vaqtingiz ibodat ketkazing. Ibodat. Albatta. Menimcha ko'proq ajr olamiz, savob olamiz. To'g'ri fikr, mana shu yerni o'qlab o'taman. Aka, yigit kishi ibodatda bo'lib, muntazam sportda, muntazam o'zini ilmga bag'ishlasin, u odam uzoq bilan 2 yilda kuchli odamga aylanadi. Uzoq bilan 2 yil. Mana aytganimdek qilsin, ham ibodat qilsin, ham sport bilan shug'ullansin, ham o'zini ozgina bilimga yoki bir hunarga o'zini bersin. 1-2 yilda zo'r natijaga erishadi. Lekin TikToker bo'ladimi, blogger bo'ladimi? 2 yilda zo'r natija ola olmaydi. Yana o'sha kallasi yo'q, o'zini o'zi umrini o'tkazgani qoladi. Uyimdagi jiyanlarim, akam o'g'illar hammasiga taqiq qo'yganman. Telefon shunday ko'rsam, ko'chadan kelaman, telefon o'ynayotgan ko'rsa urushib, kim berdi bunga telefonni? Hech kim bermasin deb urushsam, hammasi qochib xonasiga kirib ketadi. Tushunarli. Xo'p, Vohidjon deganda, faqat xonanda emas, yoki turmush o'rtog'i emas, balki farzand misolida ham ko'rsak bo'ladi. Albatta. Vohidjon bugun ota-onasi uchun nimalarni qila olmagan? Qilganlarimiz oz maqtansak, juda ham ko'p maqtanamiz. Qila olmaganlari bormi?
Aka, to'g'risi qilgan narsalarimni gapira olmayman. Qila olmaydigan narsalarim juda ham ko'p. Hali orzularim, hali yoshmiz aka. Qila olmaydigan emas, qilinmaganlari. Qilinmagan. Endi hozir nima ota-onaga nima qilish kerak bo'lsa, har doim shirin so'zimni ayamayman ota-onamdan. Nima kerak bo'lsa, muhoyo qilishga harakat qilaman. Ota-onaga eng katta sovg'a bu farzandni ulaga bo'lgan itoatkorligi, shirin so'zligi. Qanchadan qancha farzandlar bor, ota-onasini umuman hurmat qilmaydi, mensimaydi, uyaladi. Shu otam, shu mani onam deyishga uyaladigan farzandlar bor. Ota-onasini hurmat qilmaydi. Unaqa bolalar ikki dunyoda yaxshi inson bo'lmaydi ular. Bu dunyodan baraka topa olmaydi. Chunki ota rozi, xudo rozi. Ota-onaning duosini olgan yigit hech qachon kam bo'lmaydi. O'shaning uchun aka ota-onamizga nima dedi? Qo'limdan kelganicha ota-onamga xizmat qilishni o'zimga nima deb farzand burchi deb bilaman. Bir gap bordi, san'atkorga ko'p beriladi shu savollar. Mana sizni ijodiy fanatikingizda deymizmi? Klipgami? Musiqagami, so'zgami, hech narsaga suyanmaydigan qo'shig'ingiz bormi? Mana mana qo'shig'im hech narsaga suyanmaydi. O'z zo'r qo'shiq chiqib qolgan deydi. Aka, unaqa qo'shiqlarim ko'p mana. Masalan, ko'proq narsasiz bo'lgan. Mana shu ota haqida qo'shig'im, aka, tarixini aytib o'tib ketmasam bo'lmaydi. Bir vodiylik bir shoir o'g'li xasta bo'lib qoladi endi. Juda ham bir kam ta'minlangan oila bo'ladi. Bir Toshkentga vodiydan o'g'lini olib keladi, davolatgani. Keyin olib keladi-da, doktor chiroyli qilib davolab qo'yadi. Nima ish qilasiz, amaka deydi doktor. Doktor aytadiki, "Men shoirman" dedi. "Yana nima ish qilasiz, faqat shoirman" dedi. Keyin bo'pti mana o'g'lingiz otdek bo'ldi, xudo xolasi ko'rmagandek bo'lib ketadi deb otasini xursand qiladi deb doktor pul olishi o'rniga doktor aytadi, "Men siz bilan o'tirib azgina suhbat qilmoqchiman" deydi doktor. Doktor o'sha obed vaqtiga to'g'ri keladi. O'sha bir restoranga borib, o'sha shashlik yeyishadi yoki ovqatlanishadi. Endi rahmat uchun men sizga bitta she'r aytib beraman deydi shoir. Keyin bitta she'r aytadi ota haqida. Shunaqa ta'sirlanadi, shunaqa ichidan yig'lab yuborgisi keladi-yu doktor. Keyin aka, yana shuni bir paftor etsangiz, men yozib olsam deydi-da yozib oladi. Keyin xullas shoir ketadi, doktor uyga kelganda doktor meni qo'shnim bo'ladi. "Voy xopiz aka" deb har kuni chaqiradigan odati bor edi. "Chiqing" dedi bir, dedi zo'r dedi. "Sizga she'r olib keldim" dedi. Shunda videosini qo'yib berdi. Bittada ishonasmiyum, badallarim anu tuklarim turdi deb mundoq bo'ldi. Keyin o'shandan doktordan oldim. Shunda to'g'ri bastakorni oldiga borib, bitta bastakorga berdim. Yana bitta bastakorni olib, boshqa bastakorga berdim. O'zim ham bastalayman qo'shiqlarni. Uchta bastakor bastalayapti. Qani qaysi birimiz zo'r bastalasak, o'shani men xalqqa taqdim qilaman. Chunki zo'r she'r bo'lishi mumkin. Zo'r bastalamasangiz, zo'r aranjirovchi qilmasa yoki zo'r chiroyli bastalamasangiz, zo'r she'rni ham o'ldirib qo'yasiz-da. Unga chiroyli melodiya kerak bo'ldi. Keyin o'sha o'zimni hamma qo'shiqlarimni qiladigan bo'ldi Zafar Qodirov, o'sha bastaladi. Otasi yo'q, uni otasi yoshligida o'tib ketgan, Alloh rahmat qilsin. Otasi yo'qlarga shunaqa ta'sir qilarigan bu unaqa narsalar. Shu ichimdan yig'lab aytdim deyapsiz-da. Shunda eshitib ko'rsam bittada yoqdi, keyin o'shinda juda ham chiroyli qo'shiq chiqdi. Shunda otani klipini olganimizda Adiz Rajab o'ynagan. Juda ham katta menga omad olib keldi o'sha qo'shiq. To'ylarda ham aytaman, shuni otalar yig'lab o'tiradi. Demak, o'sha qo'shiq hech narsaga suyanmagan holatda. Bir oy, ikki oy o'sha efirdan berganmiz xolos. Xo'p, 1-2 oy efirdan bergansiz, undan keyin u qo'shiq 1-2 oydan ko'ra ko'proq natijani bergan qo'shiq, to'g'rimi? Albatta. Men bugun ham siz xohlagan davringizga kirib, o'sha qo'shiq bilan odamlarni e'tibor ola olasiz. Albatta. Hozir bizdan tomosha qilib yurganlarga ham e'tibor bera olasiz. Ha, e'tibor. Marhamat, bor ovozingizni aytib bering. Ota mavzusi o'lmas mavzu.
Ota kanı bular yigit kanı da Ota bolsın daim yigit yanı da Gülzarı da bülbül seyrer bağı da Otan hayat bolsa bahtın bar degin Otan hayat bolsa bahtın bar degin Otan bolsa kükke yeter boyların Dua kılsa yakşı otar tuyların Bakt şodlikke tolup keter uyların Otan hayat bolsa bahtın bar degin Otan hayat bolsa bahtın bar degin Mehr birer daim oğul kızınge Otalar mert rast yapırar yüzünge Mehr birer daim oğul kızınge Otalar mert rast yapırar yüzünge Yamanlı hiç yandaştırmaz izinge Otan hayat bolsa bahtın bar degin Otan hayat bolsa bahtın bar degin Ota razı, Huda razı degendir Otası yok kimlerdir gam egendir Umur birsin kadir huda egemdir Otay hayat bulsa bahtın bar degin Otay hayat bulsa bahtın bar degin Ota kanı bular yigit kanı da Ota bulsun daim yigit yanıda Gülzarıda bülbül seyrer bağıda Otan hayat bulsa bahtın bar degin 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 Yaşayın, sağ olayım. Biz hamma otalarımızga bağışlayınız bu qo'shiqni. Katta rahmat, iltimosimizga yo'q demaganingiz uchun. Otalari borlar, otalari dunyodan o'tganlar, hamma-hammalar mana shunday otadan dunyoga kelganlarga Allohga minnatdor bo'lishlarini so'rab qo'ygan bo'lardim. Darvoqa mana shu aynan chutki tavakkalda jonim otam dasturini ham taqdim etib boryapmiz. Bemalol ko'rishinglar mumkin va fikr mulohazalaringizni qoldirasizlar. Biz esa chutki tavada yangi savollar bilan yakka-yakka loyihasi mehmoni Vohidjon Soqov. Biz suratga olayotgan manzil bu Bashkent restorani savollarimizni davom ettiramiz. Vohidjonning onasi Vohidjon uchun qilgan orzulari bormi? Yoshligimda eslayman, o'sha Ilhom Farmonov shunaqa televizordan chiqsalar o'sha onajonning rozi qil aytganlarida endi ham onalarga yoqadi-yu. Ayam yig'lab o'tirib ha shunaqa farzanding bo'lsa-ya deb o'tirganlarini yoshligimdan eslaymizda endi. O'sha bog'chaga boradigan paytlarimiz. Manimcha onamni o'sha bir qaysidir duolarimi, o'sha orzulari ushaldi deb o'ylayman. Mana shu orzular bo'lganda. Albatta. Xo'p. Vohidjonni san'atdan tashqari ham biron bir tirinchilik manbai bormi? Etolman siz zo'rlamayman. Etolsiz eting. Bu ham mehnat, bu ham halol. Maniki yo'q, akalarimki bor. Masalan, nima bilan? Endi uy qurishadi, shunaqa bir biznesda domla qurishadi, shunaqa. Siz tirinchilik faqat san'atdan. Maniki san'atdan. Demak, sezon kelsa boysiz, sezon yo'g'ida kutasiz. Ya, Xudoga shukr, yaxshi. Xo'p, Og'jon, biz tayyorlagan savollarimiz yakuniga yetdi. Biz tezkor savollarimiz ham bor. Undan avval muxlislar tarafidan sizga savol yo'llang deganimizda savol yo'llashgan va biz hech bir savolni imkon qadar rejissyorimizga
saralab berganlar hammasini o'qib eshittiramiz va savollaringizga javob olamiz degan va'dani berganmiz. Agar xo'p desiz, sekin asta biz muxlislar tomonidan aynan siz uchun jo'natilgan savollarga o'tsak ma'qulmi? Sogdiyona Sogdiyona degan muxlisamizdan savol kelgan ekan. Salom Vohidjon Isoqovga. Uylanmasilaridan oldin qaysidir aktrisani sevgan ekanlar va uylanmoqchi bo'lgan ekanlar, o'sha aktrisani ismlarini aytsinlar, iltimos, bu bizga qiziq debdilar. Bo'lganmi shu voqea? Bo'lgan. Ayting. Yo, endi hozir turmushga chiqmagan-ku, qanaqa aytaman, uni hayotini men hozir sochilar ham qaytib ketadi deb bu ani sochi qo'ygan ekan. Sogdiyonaga javob berib qo'ya shunaqa deb. Endi uzr so'rayman, singlim u hali turmushga chiqmagan yosh aktrisa. Bo'lgan endi yoshligidagi davrlarni ularni eslashni ham xohlamayman. Ular bir o'tmish xolos. Yoshligidagi maktabdagi sevgi deydi-ku, xuddi shunaqa. Yaxshi ham shunaqa bo'lganligi. Rahmat, lekin eng asosiy savolga javob berdilar. Aktrisa qizni sevgan ekanlar. Kimdagi aytibman, dotli bu ham bir madaniyat, o'zlarini tarbiyalar. Rahmat. Xo'p, Abdug'ofur Mirzaxonov, o'rtoqlaring qo'shig'i aslida kimniki? Shunga oydinlik kiritsangiz, Turkiston shahridan Alangalik salom. Zuy qo'shig'i ham o'g'lab turasizmi? Endi bu qo'shiqda ham tarixini aytib o'tib ketaydi, agar tushunmay qolishlar mumkin. Men Alijon amakim qo'shiq qilganlari uchun men internetga kirib Alijon deb post bersam, birinchi o'sha Alijon Aljonlar chiqib keladi-yu, nechta Alijon bo'lsa. O'sha birinchi Alijon Ishonqulov degan odam chiqib keldi-da, to'yda aytgan ekan. O'zim ham boshqa maqsadda kirdim o'tdi. Alijon amakimni yangi qo'shiqlarini tinglayman desam, shunaqa bo'lib o'sha turgan ekan, shunda bossam o'sha o'rtoqlaring aytganda yor-yor deb aytgan ekanlar. Xuddi mani yoshim. Hozir endi mani o'rtoqlarim yor-yor etishyapti, uylanyapti. Xuddi mani yoshimga mos so'zlar. Meni yoshimga mos qo'shiq. Shunda so'zini oldim. Xuddi boyagi hozir cover qilishyapti-ku. Biz ham cover qildik aka qo'shiqni. Aslida Alijon akaniki. Yo'q. U odamga keyin men topdimda sraz o'zib bir konsertga telefon qildim. Aka, menga shu odamning nomerini top beringlar, bitta qo'shiq aytmoqchiman. O'zlarining ruxsat so'rab qo'ying. Top berishdi. Assalomu alaykum aka, shu qo'shig'ingiz menga juda ham yoqdi. Aytmoqchiman desam, bemalol aytavering, bu qo'shiq mening qo'shig'im emas. Bu qo'shiq bir 30 yillik tarixga ega. Buni u Sheral Jo'rayev ukalari, Halim Jo'rayevlar, o'sha rahmatli Oxunjon Madaliyevlar aytgan. Siz ham bemalol bosavering. Prosta men ham aytganman. Ko'pchilik meniki deb o'ylaydi, lekin aslida meniki emas deganlar ular. Shu lekin juda ham yoqadi o'zimga shu o'rtoqlaring. Shunda so'zini oldim. O'zim yo'l yo'nalishimga solib, o'sha yoshlar borib, bob qilib o'rtoqlaring aytganda yor-yor qilib qildim de. Ya, davomini ham ayting. O'rtoqlaring aytganda yor-yor dunyo senga hech bo'lmasin tor. So'zlarimga bo'lgin vafodor. So'zlarimga bo'lgin vafodor. O'shal kunni bir bor eslagin. Eslaganda faryod qilmagin. O'shal kunni bir bor eslagin. Eslaganda faryod etmagin. Bulg'usi yor senga boqqanda qo'llaringga uzuk taqqanda. Bulg'usi yor senga boqqanda qo'llaringga uzuk taqqanda. Vafodorim vafodorim hech qilmaykanda. O'shal kunni bir bor eslagin. O'rtoqlaring dasta gul tutsa gulni hidlab bir bor eslagin. Bulg'usiyor bulg'usiyor sevaman desa o'shaldamday bir bor eslagin. O'shaldamda faryod etmagin. Rahmat.
Sağ olun, muhlislarımızga bugün hurmat uchun katta rahmat. Vohjon, keyingi savolga o'tamiz. Jamshid Qodirov, assalomu alaykum, Cho'tki TV ijodkorlari va Vohidjon Isoqov. Uydan haydalgani rostmi? Uylangandan keyin shunday gap aytishdi. Uydan haydalgan? Haydalganmiz. Uydan men haydalganman. Uylanganingizdagi shunday gap chiqdi, uylanganingiz haydalganmiz, bilmayman, shunaqa savol bekigan menga. Uydan haydalgan. Haydalganmisiz? Uydan haydalmaganman u. Uydan o'zim xafa bo'lib chiqib ketgan kun bo'lgan bo'lishi mumkin. Uylangandan keyin. Aytolasizmi bu sirni? Vohidjon, siz bugun kelgan kanalingiz Cho'tki TV kanali, har xil mayda chuda kanalda gapirgan gaplarni gap so'rayapman. Yo'q, aytaman. Endi qattan bilgan ekanlar, mana shunga qiziqyapman. Demak, qanaqadir tanishingiz bo'lsa-lar, Jamshid Qodirov deb yozganlar. Xullas, uydagilarim erkatoyman. To'g'risini aytsam, chunki meni ko'nglimga qarab ovqat qilishadi. Shuncha akalarim bo'lsa ham, ular o'sha uyimizda bo'lsa ham, oyim vaqt nima yerkan? So'ranglarchi, nima ovqat qilib beray deb mendan so'rashadi. Hamma bir yon, men boshqa ovqat yesam boshqa ovqat bo'ladi. Keyin shu ko'nglim azgina men xafa qilib qo'yishuvdi. Hozir nima kelganligini ham eslamayman. Men bo'ldim, men ketdim. Kelmayman bir hafta 10 kun. Endi men telefon ham qilmanglar. Bo'ldi deb chiqib ketgan kunim bo'lgan. Shunaqa. Rahmat savol-javob uchun. Ban va degan nik ostasiga savol kelibdi. Cho'tki TV sizlarga omad. Birinchidan so'rab ko'ringchi, Jasur Umirov Vohidjondan yomon ham qattiq xafa bo'lgan ekanlar. Shunga javob bersinlar. Hozir rahmat debdilar. Jasur Umirovmi? Sizdan xafa bo'lganmilar? Yo'q. Yo'q, siz ulardan. Endi mendan nima xafa bo'lishi mumkin? Men unga hech narsa qilmagan bo'lsam, u faqat meni yomon ko'rib qoldim deb bitta ko'rsatuvda aytgan ekan. Men nima ish qilgan ekanman deb o'zidan ham so'radim. Men mendan nima xafa bo'ldingiz? Men nima qildim deganimda, o'sha kun kayfiyatim yo'qmi, nimadir bo'lardi. Xullas, xullas bunaqa oralardan bir narsa o'tmagan. Yo'q, lekin bir marta to'g'ri uni aybi bilan juda ham qattiq urush anaqa bo'lib qoldi. Tortishuv bo'lib qoldi, lekin o'tdi, men xafa bo'ladigan joyim edi. U mendan emas. Chunki ayb unda edi. Rano Abubakirovdan. Vohidjonni to'yiga Yulduz Usmonova tashrif buyurgan edi. Savol. Primadonna mehmon qatori bepul keldimi yoki haqlari to'landimi? Haqlarini to'ladik, lekin nima deydi? San'atkorga skidka bo'ladi-yu. Shunaqa skidka qilib berdilar, katta rahmat. Endi aka, men o'zim pul berishni xohlayman. Iltimos qilaverib men charchaganman. Iltimos qilardik, ishim bitmasdi. Iltimos qilish xohlamayman. Hozir akalarimga, ukamga aytaman, nimadir ish qilmoqchi bo'lsa, haqqini ber. Sen ham nimadir, senga kimdir aytsa, sen ham haqqini olgin. Deyman. Iltimos qilmalaring. Shu uni tirichiligi. Tirichiligi-ku. O'zimiz ham tirichiligimiz. Haqqini berlaring. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Rahmat. Men Nodirbek Jalilovdan. Assalomu alaykum, Cho'tki TV. Vaqt akani yigitchilikda degan qo'shig'iga ovoz tushgan. Ovoz tushgan? Shunday bo'ldi, ovozi tushgan. Ha, qo'shiqqa yo'nalishi ovozi zo'r tushgan demoqchi bo'lgan bo'lsa kerak. Bir qator edi, mening qaysi shuni men eshitmagan ekanman. Bu qo'shig'imni juda ko'pchilik eshitmagan. Chunki bu qo'shiq o'sha 7-8 yil oldin chiqizganmiz. So'zi zo'rligi uchun o'zini eshituvchisini topib olgan. Bu qo'shiqni juda ko'pchilik aytdi. Dildora Niyozov aytdi, yana Asliddin Do'stov aytdi, yana kimdir rasi ko'p aytdi-da buni. Lekin hammani yo'nalishi har xil, lekin mana aytganim juda ham ko'p muxlislarimizga yoqqan. Boshi toshdan bo'lsin erkak nidoyim. Boshi toshdan bo'lsin erkak nidoyim. Bolasi och qolsa qiyomat qoyim. Bolasi och qolsa qiyomat qoyim. Xotinning zahridan asra xudoyim. Xotinning zahridan asra xudoyim. Ko'chaga chiqadi tirikchilikda. Nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. Ko'chaga chiqadi tirikchilikda, voy nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. Rahmat.
Pomol Lili Shish degan nikosda kelibdi. Assalomu alaykum. Tojikistondan men Muhriddin, sizni muxlisizman. Menga sizga ishingizga omad, iloji bo'lsa sevinch bilan aytgan qo'shig'ingizni jonli aytib bersangiz iltimos bo'pti deb va'da bering. O'qishga shu kommentariyani va'da bering. Men o'qib berdim mana. Iloji bormi? Bor, mayli. Konsert bo'lib ketdi, o'tirib intervyu bo'lmadi, bu konsert bo'lib ketdi. Ha. Endi lekin iltimosni men rost aytaman, iltimos bo'pti-da. Duk-duk urar yuragim seni ko'rsam, duk-duk urar yuragim seni ko'rsam, tunu kun o'ylayman qaylarda bo'lsam, sensiz hech yasholmasman. Bo'ldi. Yeter ha. Yeter. Xo'p. To'ymurod Davronov, savolim Vohjon Soqov akalarining to'yida Jasur Umirov va Sardor Mamadali bilan qanday nizo kelib chiqqan? Oldindan rahmat debdilar. Savollari shundan iborat ekan. To'ymurodga javob berasmi yo'qmi? Endi ikkalo juda ham do'st bo'lishgan Jasur bilan Sardor Mamadali. Juda ham qattiq hazillashardi. Shu darajada qattiq hazillashardiki, endi boshqa odam chetdan qaraganlar vabshi bular yaqin ekan deb o'ylashadi-da. Bir-birlarini sochiga zivachkalar yopishtirib, keyin bu o'rta katta ko'chada quvlagan, bu qochgan. Mana shunaqa darajada yaqin edi bular. Juda ham. Keyin nimadir bo'limda so'rashayotgan paytimda tegidan uni o'tqizib yuboradi-yu, qo'lini. Mana shunaqa qilgan. Bu yerda keyin stulda begona odamlar bo'lgan. Butta begin odamlar bor. Sardor aytgan. Sal seriozni bo'lgin degan. Nima yosh bolamisan deb nimadir deb gapirgan. Xullas unga yoqmagan. Keyin nimadir bo'lib shu o'tirgan joyida Jasur urib qo'ygan uni. Keyin shunaqa bir jahli tezroq edi. Shunaqa urishib ketishdi. Men o'tdim, men yo'q edim. Men mehmonlarni keldi ketishiga qarab turdim. Kurutu yanıda oturgan adam kolu bilan qaytarib qo'yganda agar başarası yüzüge tegar. Şunda urib o'tganida kolunu qaytarib qo'ygan. Şun bilan keyin to'y buzilmasin deb sekin Jasur yonidagilar olib chiqib ketishgan. Otabek Soliyev, assalomu alaykum aka. Hamma savollarni o'qiyman deb bong urishingiz noto'g'ri ekan. Bunaqa gapirmang-da joni sog' bo'lsin. Jonim sog' bo'lsin. Otabek Soliyev, siz ham joni sog' bo'lsin. Yana takror etaman. Bu ko'rsatuv telefonga olinmaydi. Mayna ochli emas. Rejissor bor, operator bor, montajyor bor. Rejissor menga berib saralab bergan savollarni men o'qiyman. Shuning uchun Otabek Soliyev mendan xafa bo'lmang. Ha, darvoqa rejissor ham bekordan bekorga savollarni qaytargan holat bo'ladigan bo'lsa, yana bir bor takrorlab berishga majbur emas. Shuning uchun takrorlanmagan biron bir vaznga, biron bir tosh bosadigan savollarni tashlaydim, men o'shani o'qib beraman. Lozim topganlarini. Ular shunaqa. Assalomu alaykum Abdulvasid aka, savol emas, iltimos. To'g'risi, to'g'ri ota-onasiga telefon qilsin, iltimos. O'qing, qancha savol yozsam ham o'qimaysiz. Samarqand uz deb yozilgan nikta. Yotingizga, onangizga telefon qilib, xola-xol so'rab bera olasizmi hozir? Hamani oldi. Bilmayman shunaqa taklif berib turadi, lekin bilmadim. Bu birovga bu narsa oshkor qilinadigan narsa emas-ku, o'z aslida-yu, lekin mayli, iltimosi muxlisi Samarqand uz iltimos qilibdi. Otam, onamga ham telefon qildi. Gromkadami? Ke, конечно, muxlislar hozir to'g'ri, bizda kesilmaydi-ku. O'rtoqlar mana hozir telefon qilib aytadilar, chetga turadi, shunaqa iltimos tushgan ekan onasizlarga, otalariga. Kimga qolsiz? Dadamga. Xulodim mezida qilmay tashab qo'ydi. Dada, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Aha. Kechki u bu narsa olib boraymi? Nima yegisi kelyapti? Ha. Nima xohlasam olib kirib yubor. Xo'p, anaqa sizni butun O'zbekiston eshityapti-da, muxlislarimga ikki og'iz u bir narsa gapirib qo'yar ekansiz. Chotki TV'dan. Hozir telefonda. Hozir muxlislar eshityapti sizni. Unda qilasizlar. Muxlislarimga gapirib qo'ying. Dada? Ha, gapiring. Alo. Sizni hamma eshitishyapti.
Ya telefonda. Barcha vaqtjon muxlislariga sog'lik salomatlik tilayman. Yurtimizga kirsimasin yaqinlashib kelayotgan Navruz ayyomlar hamma barchaga muborak bo'lsin, omad berkesin, yaxshi kunlar bo'lsin. Ilohim yurtimizda faqat tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yaxshi kunlar, bayramlar bayramiga ulashib ketsin. Rahmat. Rahmat dedi. Amaki rahmat siz ham umringiz uzoq bo'lsin. Chotki TV kanali nomidan siz ham kelayotgan Navruz ayyomlaringiz bilan. Rahmat o'zingizlarga. Rahmat. Sog' bo'ling, yaxshi o'tiring. Mana muxlislarimizdan bo'lgan iltimos, shuni hammasi uchun rahmat kattakon. Oddiygina, soddagina otamiz hammamizni shunaqa farzandiga yaxshiroq ko'rishadi. Bizni ko'rib turgan hammaning ota-onasining umrlari uzoq bo'lsin. Biz davom ettiramiz. Assalomu alaykum hammaga. Savolimni o'qib o'qing iltimos debdilar. Yana nega hamma to'ylarda urushib yuradilar debdilar. Shunda urushib yurasizmi? Yo'q, hech qachon urushmaganman. Demak, bir marta bo'lgan, u ham Kohinur restoranida. Bitta bola davrani o'rtasini buzib kelyapti-da. Bir bola hal qiladiganga o'xshab. Shu o'ynayotgan odamlar orasidan buzib kelyapti-da bitta bola. Hozir bir bolani boshlasa kerak deb men endi ikkinchi qo'shiqni boshlaganman. Mashinada basharasini olib kelib, nimadir deyapti-da u, o'zi ham tushunmayapti nima deyotganini. Rasi bir mastaga bolalarimga olib, men ham jahlim juda ham tez, o'zim gaplasha olmayman unaqa. Qo'shiq aytib turibman. Men buni oldimni boshidan bitta itora yubordim, pastga tushib ketdi-da, meni uraman deb kelyapti-da. O'sha turgan joyimdagi urushib ketdik, mikrofonni qo'yib bir marta bo'lgan. Zoir Ismoilov savolingizga javob oldingiz deb o'ylayman. Sevinch Mo'minovga uylanganlar rostmi? Yoshlar yashirincha deyaptilar. Uylangan. Yo'q, bo'lmagan gap bu. G'alati savol beryapsizlar-da, mana hozir misol uchun Sevinch Mo'minovga yashirincha uylanganmiz. Yashirincha uylanganmiz, hozir bu yerda aytadimi shuni? O'zi yashirincha uylangan bo'lsa. Savolga azgina tushib bilib, ma'nisiz savol bo'lib qoldi. Xo'p. Big Tosh savol beryaptilar. Savol: "Akangiz Koreyada mardikorchilik da ishlab, sizni san'at sohasiga ko'tarilishingizga moddiy tomondan ta'minlab turar ekanlar demoqchilar." Mana hech qaysi akam yoki boshqa qarindoshim Koreyada ishlamaydi. Shunday bir shunday qilib batafsilroq gapirib bersiz debdi. Demak, buni Koreyada akasi yo'q ekan o'rtoqlar. Mana akalarim hali hech qaysi chet el mamlakatlariga ishlagani chiqmagan. Xulkaroy Nazarbayeva savol beradilar. Assalomu alaykum hammaga. Vohid aka, bizni oilaviy sizni biz deyaptilar, oilaviy ashaddiy muxlisiz va ayniqsa onamlar sizni juda yaxshi ko'radilar. Savolim. Rahmat. O'g'limmi Shukronmi? O'g'limni bir oylik Shukrona kuniga taklif qilsak nech pulga kelasiz debdilar. Qayerga keladilar? Bu yuqorida ko'rsatuvni boshlagan narxni eshitdinglar. Shu savol mana shunday boshlanyapti, biroz noto'g'riroq kelib qolgan savol bo'lsa kerak bu. Qaysidir intervyuda deyilyapti, sizga berilgan savolga Sevinchga so'ch qo'yganmiz deganda yo'q demagansiz. Sevinchdan so'raganda ham aniq javob bo'lmagan. Sovchi yuborilmagan demadi. Demak, sovchi yuborganmisiz Sevinchga demoqchi? Yo'q. Unaqa gap bo'lmagan. Demak, muxlislardan kelgan savollarimiz yakuniga yetdi. Biz yana bir bor ta'kidlab o'tishdan charchamaymiz. Chotki TV kanali yakka-mayka loyihasi mehmonimiz o'zbek estrada xonandasi Vohidjon Isoqov. Biz suratga olayotgan manzil bu mazali taomlar manzili Toshkent restorani. Biz 3-chi darajamizga yetib keldik, ya'ni 3-chi toifamiz. Bu tezkor savollarimiz. Agar tayyor bo'lsangiz, biz savollarimizni boshlaymiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Xo'p. Sardor Mabadaliyev yoki Botir Qodirov? Ikkalasi ham emas. Yo, bittasini tanlash kerak. Oldingizdagi tekis turibdi, Asilbek. Asilbek yo'q bu variantlar ichida. Ikkita tekis turibdi, birinchisi ikkalalarini ham o'zgarish muxlislari bor. Siz uchun. San'at kuchlimi? Sizga ma'qul, kuchli kuchsiz u bizga emas hal qilish. Sizga ma'qul. Yo'q. Sardor bo'lib qolsin. Sardor Mamadaliyev. Xo'p. Salfetka yoki sochiq? Ya'ni sochiq. Qaysi biri? Sochiq. Sochiq. Xo'p. Mercedes yoki bo'lmasam Malibu. Mercedes. Mercedes. Demak, Malibu yoqmaydi. Malibu haydaganman, endi Mercedes zo'rligini o'zingiz ham bilasiz.
Demek makul sizge Max. Hop. Samsung yoki iPhone? iPhone. Hop. Kok choy yoki qora choy? Kok choy. Kok choy. Hop. Tandır kebab yoki non kebab? Tandır kebab yaxshi. Tandır kebab. Hop. Vodiy yoki voha? Voha. Ziyoda yoki Munisa Rizayeva? Ziyoda. Internet yoki televideniye? Albatta televideniye. Siz yomon ko'rgan ikkita aktyor yoki aktrisa? Bittasi Luiza. Yoqmaydi. Aktrisalik sifatida men unda ko'rmayman. Inson sifatida hurmat qilasiz, lekin inson yaxshi qiz bo'lishi mumkin, lekin bu kasb emas, yaxshilik. Endi chi qoyilatib yormaydi. Xo'p, aktyor? Yo'q-da. Xo'p. Quyuq ovqat yoki suyuq ovqat? O'zining o'rni bor, ikkilovni ham mayli quyuq bo'la qolsin. Osh yaxshi ko'raman, lag'monlarni yaxshi ko'raman, xonimlarni, norinlarni yaxshi ko'raman. Oxirgi marta tushgan noqulay holatingiz? Kuni kecha bir joyga aytgan pulimni berishdi, tadbirga borsam kalonkam hech vaqo yo'q. Hech vaqo yo'q, tasavvur qiling, muzgandlarim bilan borganman. Shunaqa noqulay bo'ldim, 8-mart bayramiga bo'lyapti endi. Bulayman qarsa chalib turishdi. 4-ta 5-ta qo'shiq aytishim kerak. 2-ta qo'shiq aytib chiqib ketdim. Keyin ulaga ketdim. Katta bir tashkilot endi. Mana shu apparatimiz yo'q desanglar, men o'zim yonimdan sarflab apparatura olib kelib qo'yardim. Men chiroyli qo'shiqlar aytardik. Boshqa san'atkorlar ham norozi bo'lib, bittasi aytmasdan ham ketdi. Men aytib qo'yardim. Mazza qilib mana ayollarimiz, opa-singillarimiz mazza qilib bayram qilishardi. Nima bu ahvol? Mana bunda televizor kalonkasi bor-ku, qo'yib qo'yibdi-da. Keyin mendan oldin bitta san'atkor chiqdi, endi otir yeta olmayman. Qo'shiq ketyapti, uchib qoldi. Bir payt endi aytyapti, ovozi jonli aytyapti, yana fonogramma boshlanib ketib qoldi. Yana fonogramma aytyapti, yana uchib qoldi. Yana jonli aytib ketyapti, yana boshlandim. Mana shunaqa shunaqa bir noqulay vaziyat bo'ldi. Nima bo'lsa bo'ldi deb keyin kirib qo'ydik. Anaqa shu kelganim bilishdi, yana bir bola hozir hamma sizni kutib turibdi, mana shunaqa gaplar bo'lib yotibdi-da. Tushunarli. Oxirgi o'qigan kitobingiz o'zbekchasi? Tohir Malikni Husnul Xulq kitobini hozir boshlandi ham turibdi. O'qib kelibdim. Xo'p. Necha marta ko'rsangiz ham zerikmaydigan o'zbek kinosi? Shun bola so'yinchi. 100 marta ko'rsam ko'raveraman. Aynan siz bilgan o'zbek kinolaridagi qaysi qahramonni Vohidjon Isoqov o'yna olgan bo'lardi? Mana men lekin xudo xolasa o'sha kelajakda bitta kinoga o'ynash niyatim bor. O'zim pul to'layman. O'zim pul prodyuser bo'lmoqchiman. O'zim shu kinoning byudjetlarini o'zim ko'taraman. Nech pul ketsa ham. O'zim glavniy giroy rolida o'ynab o'zim uchun endi premyera qilamiz albatta. O'sha panoramada bu dom kinolarda hamma odam qo'ydiramiz. Kulisarimiz borib ko'rishadi. Lekin ssenariyni o'zim yozib qo'yganman. Mavzu o'zim hayotimdan kelib chiqib. Mavzu nima mavzu? Yoshligimdan bir yigitni o'sha kamoliga yetib anaq bo'lgan. Xo'p. Tez javob berasiz so'nggi savolimiz. Qaysi muqaddas qadam joylarga borishni orzu qilasiz, sog'inasiz? Ulug' insonlarni ziyorat qilish, insonlar yigit insonlarni ulug'likka yetaklaydi. Ulug' insonlarni ziyorat qilasiz-ku. Qaysi viloyatlarga borsam, vaqtiroq borib qolsam, 1 soat, 2 soat vaqtim bo'lsa, ziyorat qilishga harakat qilish kerak. Endi hammaning ham orzusi bor, o'sha ota-onasini, o'sha hajlarga, umralarga, safarlarga olib borish niyatim bor. Mana ko'pchilik qatorida xuddi shunaqa orzuim bor ekan. Vohidjon Isoqovga, bizni ko'rib turganlarni hammalariga, O'zbekistondami yoki tashqarida yashayotganlarga, hammalariga shu tilakni tilayman. Tez orada shu bir inson uchun qilinadigan orzu, shirin orzu, yaxshi niyat bu Makka Madinaga borib kelish har bir musulmonga nasib etsin. Tez kunlarda sizlarga ham nasib etsin. Eng chiroyli nasib etishi ota-onangizni ham olib borishlik
nasip etsin. Çin yüreğinden Çotki TV cemaatı namıdan, icatkarlar namıdan tilayman. Oğucan sizgeyim, muhlislerimizgeyim. Hop, Oğucan bugün siz kütkenidiniz, ben birimegen saval. Ben kütkenidim, ben cüdeyen bir nakulü vaziyeti koyup koyasmadım. Oşe siz kayısı sanatkar, u yomon korasız, yok ki bir bol okulasız. Degen, etin deyip turuvolasiz ku, maşanak savallarizden az yine çocuğen adım. Şunaqa berib qolsa men nima deyman? Keyin yo'q desam, yo'q etingda turib olsa nima bo'ladi deb shunaqa savollarni kutgan edim. Xayriyat bermadingiz. Sizga rahmat. Xo'p. Sizga men bergan savollar ichida eng ma'qul kelmagan savol. Unaqasi bo'lmadi. Xo'p. Eng ma'qul kelgan savol. Eng ma'qul hayratlantirgan savol bo'ldi. O'sha otasiga telefon qilib bersan dedi o'sha. Kutilmaganda. Tushunadi. Xo'p, bugungi kunda O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan internet tarmoqlaridagi mana shu bizga o'xshagan TV-lardan aynan Chotki TV kanalini farqi sizga qaysi tomonlama sezildi? Yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham qabul qilamiz. Mana endi yolg'on gapirsam, Alloh ko'rib turadi deb-adam. Men to'g'risini aytmoqchiman. Mana shu 4 5 ta intervyu ber intervyular oladigan saytlarni ko'rib borardim. Oxirgi paytda ko'proq sizningini ko'ryapman. Sabab? Sababi men yaxshi ko'radigan, xalq yaxshi ko'radigan insonlarni taklif qilyapsiz. Va xalqqa qiziq bo'lgan savollarni xalqni o'zini olib beryapsiz. Bu menimcha ko'pchilik kutgan savollar bo'ladi-da sizda. Siz hammani dardida bekinib yotgan savollarni ochiqdan-ochiq berasiz. Ayting deb turib olasiz, o'sha sizning eng katta yutug'ingiz. Katta rahmat. Vaqtjon boy yuqorida ham alohida ta'kidlab o'tdim. Aksariyat muxlislaringiz sizni bugun boshqa yurtlarda xizmat qilib, tirikchilik qilib yurganlar. O'shalarga, bugun O'zbekistonda yashayotganlarga mutlaq Vaqtjon Isoqovni Chotki TV kanalida muxlislari tomosha qilishyapti va bunga kimlargadir ma'qul kelsa layklar bosishadi, kimdir dislayk bosadi, kimdir kommentar yozadi. Yaxshimi, yomonmi, mayli. Eng asosiysi e'tibordamiz, Allohga shukr. Ana shu e'tiborda bo'lganligimiz va e'tibor qilayotganlarga sizni tilaklaringiz va niyatlaringiz. Meni ko'rib turgan aziz do'stlarimizga bir narsani tilab qolardim. Hamisha sog' bo'lishsin, qayerda bo'lishsa ham. Xudoim qaysi kasbda bo'lsa ham kasbiga baraka bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurt boshimiz omon bo'lsin. Hozir aka juda ham bir zo'r davrda yashayapmiz. Bu narsani tan olishimiz kerak. Bundan 20 yil, 10 yil oldin juda ham qiynalgan oilalar ko'p bo'lardi. Buni o'zimiz ham xuddi shunaqalar qatorida edik. Hozir mana Allohga shukr ko'p eshiklar, imkoniyatlar ochiq. Mana shu oldingi san'atkorlar talanti borligi uchun pulsiz tanirishgan. Pulsiz. Talanti bo'lsa palonchi zo'r aytar ekan deb turib o'shalarni qilishgan. Hozirgi kunda puli borlar qo'shiq aytyapti-da endi bunda olib qarasa. Lekin o'sha pulni topishyapti-da. O'sha pul topilyapti. Agar topilmasa qayerdan bo'ladi? O'shaning uchun xalqimiz boy bo'lsin. Shunaqa bir boy bo'lib to'ylar qilinglar, yaxshi kunlar bo'lsin. Yurtimizda har doim shunaqa bayramlar ko'p bo'laversin. Sizga ham katta rahmat biz taklif qilganingiz uchun. Rahmat. Bu Chotki TV kanali yakka-yakka loyihasi. Mehmonimiz Vohidjon Isoqov. Suratga olayotgan joyimiz bu manzil, mazali taomlar manzili boshqa restorani. Bu kun ertangidan, bu hafta keyingi haftadan, bu oy keyingi oydan, bu yil keyingi yildan yanada zo'r bo'lsin. Sizlar bilan har doim diydorlashishni nasib etsin. Ko'rayotgan ko'zingizlarga, o'tkazgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar. Keyingi safar assalomu alaykum deb ko'rishni nasib etsin. Xayr, salomat bo'linglar.